Aziz yurttaşlar, Büyük İpek yolunu aynen Özbekistan diyarı boylab 2016 yılda Xitoyga ketishimda oldin Buxoro tomonga yo'l olganimda men aynan O'zbekistonimizni mana bu Jizzax viloyatini, ya'ni o'sha İpek yo'lidan bu tomonlarda mana Zafarobod deganda go'zal bir shaharga keldim. Undan keyin Arnasoy bo'ladi. Forish tomon orqali Forish yo'llari bilan Buxoroga yo'l olganman. Mana 2020 yilni aynan kuz faslida ham bugun 1 noyabr mani dostum Subhonqul juda ijodkor, talantli ijodkor, juda yaxshi tasvirlarga oladi, ayniqsa tabiat qo'ynidagi manzaralarni va shuningdek shahardagi barcha obodonchiliklarni mana shu Subhonqul oladi. Jizzax viloyati Zafarobod tumanini, Zafarobod shahrini markazida mana bobom Alisher Navoiy. Odam bersang demagil odami, on ikkini yo'q xalq g'amidin g'ami. Olis ipak yo'l bu, taramlari ko'p. Chinu, hindu, arangu, sanamlari ko'p. Turk forsning qoshi qalamlari ko'p. Iloyim yo'llaring bexatar bo'lsin deb ota-onalarim duo bergan edi. Buyuk ipak yo'li. Chiroyli obodonchilikka haqiqatan e'tibor berilibdi. 2014-yilda 16-yillarda o'tganimda bu joylarda bunaqa narsalar yo'q edi. Haqiqatan e'tiborli shahar hokimiyatiga katta minnatdorchilik bildiramiz. Bu Zafarobod shahri. İpek yo'lini karvonlari deganda ham mana shu simolarni qayerlarni kesmagan bo'lsam, baribir hamma joyda Buyuk İpek yo'lida mana shu simolar bor. Buni yasagan haykaltarosh tuyalarni juda chiroyli yasabdi va karvonning sorbonlari bor. Bu esa Zafarobodda qo'yilgan memorial deyishadi. Buyuk İpek yo'liga atalgan haykaltaroshning mehnati. Yaxshi ham Subhonqul bor ekan. Sağ bo'ling. Mana aziz do'stlar, butun dunyodan keladigan, xorijdan kelayotgan sayyohlar O'zbekiston o'lkasini kezganda eng avvalambor respublikamizda har tomonlama, har bir viloyatdan kirib kelganda Buyuk İpek yo'li bilan yuradi. Mana ayni daqiqalarda mana Jizzax viloyatidaman. Jizzax viloyatining Zafarobod tumanida markaziy yo'nalishlar, yo'llarda mana karvonlarning simosi. Eski qadimdan qadim aytishadi, o'sha Buyuk Xitoy davlatidan İpek yo'li bilan karvonlar eng avvalo O'rta Osiyoga kelganda Qirg'iziston orqali, O'sh orqali, Andijon orqali Qamchin dovonlaridan kirib kelgan. Yoki Tojikistonning Qomir tog'lari orqali Surxondaryo tomonlardan Xo'jand o'sha karvonlar izidan eng avvalo Buyuk İpek yo'lini savdo markazlari, shaharlar deganda Samarqand, Buxoro, Xiva shahridan o'tib ketishgan. Va İpek yo'li o'zi Turkmaniston orqali, Iron davlatlari orqali Azerbayjon, Azerbayjondan Gurjiston, Gurjistondan Turkiya o'lkasiga olib boradi. Mana shu xumo qushim bilan Buyuk İpek yo'lini Xitoydan boshlangan İpek yo'lini Pekin, Sinjon Uşal Uygur halkımız yaşayotgan davlatlar, Urumchi, Qashqar, Xo'jalardan o'tib, Qozog'iston orqali. Shuningdek, Qozog'istondan to'g'ri Toshkentga kelib, Toshkentdan yana bir bor Samarqand, Buxoro, Xiva, Turkmaniston orqali Azerbayjonga, Azerbayjon orqali Gurjiston va Turkiya o'lkasiga mana shu qumo qushimdan borganman. Thank you.
az dostlar, hakikaten ko'p narsa qilinibdi. Yurtboshimiz, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan shu obod dastur deganda mana Zafarobodda madaniyat markazi. Bu joylarga juda ko'p taniqli O'zbekiston xalq artistlari, san'atkor do'stlarimiz kelishgan ekan. Буду говорить на русском. Дорогие друзья, пошел по пути я в Чизакскую область, Сафарабадский район. Ну вот, видите, я приехал как раз до культуры, центрального культуры Сафарабада. Меня пригласил уважаемый друг Суанкул Ахимов. Я посмотрел всю красоту, это все сделано. И вот, своим велосипедом я продолжаю в сторону уже Сардаба. Что могу сказать? Суанкул просит меня, чтобы я исполнил из репертуара Муслима Магомедовича Магомаева песню. «О просёлочной дороге шёл я молча, и была она пуста и длина. Только грянули гармошки, что из мочи, и руками развела тишина. Ах, это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту песню даль несли. Широко эта песня, места мало, и неба было мало, и земли. Широко эта песня, места мало, и неба было мало, и земли. 25 октября я должен был солнечному Азербайджан, город Баку. Но в данный момент мир изменил всю ситуацию. Я не хочу, чтобы война была между странами. Я хочу за мир. Я живу в Узбекистане. Узбекистан – солнечная страна. Я держу дружбу народов. Не хочу, чтобы каждый между нациями была война. Я люблю Азербайджан. Я люблю Узбекистан. Я смогу держать в ладонях солнце. Я пройду сквозь годы времена. Я все смогу, если просит моя великая узбекская страна. Это Зафарабад.